Assalomu alaykum. Men Ismoil Toyev Mirzabek. Men Data o'quv markazida robototexnika mentor bo'laman. Bu sohada 5 yillik tajriba egaman. Bundan 5 yil oldin, ya'ni universitetimizda mexatronika bo'limi bo'lgan. Bu bo'limda shu hamma metodika robototexnika boshqalar sohalar ham qiziqqan o'quvchilar kirib, o'zlarini tajribalarini aytib ko'rish imkoniyatini ega bo'ladigan joy bo'lgan. Bizda o'zbek tilini tushunadigan birinchi robot yasalgan O'zbekistonda, bizning universitetimizdagi bolalar yasagan, shuni ko'rib, shundan boshlab qiziqish uyg'onib, ularga shogirdlikka tushib, shunatib qiziqish paydo bo'lib o'rganib boshlaganmiz. Bolalar bilan ishlashni o'zini qiyinchiliklari bo'ladi, albatta. Her xil bolalar bo'ladi. Masalan, ichimdagini aytib bilmaydigan bolalar bo'ladi. Ulardan uje so'rab bilib olish kerak. Tushundingizlarmi desam, endi bir tema tushuntirib bo'lib tushundingizlarmi desam, indamay o'tiradigan bolalar bo'ladi, lekin ular bilib turgan bo'ladi. A biz uni indamay o'tirdik, znachit tushunmadi deb o'ylashimiz mumkin. Tushunding bolalar bor, talantli bolalar amal bilan ko'rsatib berib biladi. Ko'p narsani so'z bilan tushuntirib bilmaydi, lekin amalda kuchli bo'ladi. Ko'p bolalar bo'ladi, so'zda chaqqan bo'ladi. Tushungan narsasini darrov aytib berib biladigan bolalar bo'ladi. Bu gapim bilan shu har bir bola bilan individual yondashishda ozgina qiyinchiliklari bo'ladi. Уже Yevropada, chet ellarda ishchi xodimga bo'lgan talab kamayib, именно robotlarga, keyin gadjetlarga bo'lgan talab kuchlanib boryapti. Bu narsa ham asta-sekinlik bilan O'zbekistonga kirib kelyapti. Davlat idorasi bo'ladimi, yoki bo'lmasa zavod, fabrikalar bo'ladimi? Uning joylarida ishchi o'rinlarni robotlar egallaydi deb bilaman. Tez 10 yillik ichida уже ishchi o'rinlari 50% ga qisqarib ketadi. 50% ishchi o'rinlarining hammasini robotlar egallab oladi. Bunday vaziyatda bizani robototexniklar, ya'ni bizani soha bo'yicha kadrlarga bo'lgan talab güçlü bo'ladi. Shuning uchun men shiddatli rivojlanadigan ham shu ma'noda aytdim. Masalan, oddiy aytib olganda, o'tuvchilar opasini, ya'ni xavfli bo'lgan kasb hisoblanadi. Buning vaziyatlarida robotlar bo'lgan talab ko'proq bo'ladi. Masalan, odam bajarib bilmaydigan ishlarni ko'pchiligini robotlar bajarishi mumkin. Nafas olib bilmaydigan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Yong'in bo'lib turgan joylarda dimam yaqinga kelib bo'lmaydigan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Buning vaziyatlarida robotlar distansion upravleniya orqali, masalan, yaqinlashib shu o'tni o'chirish uchun yoki bo'lmasa ichkarida nechki vaziyat bo'lgani uchun robotga kamera qo'yib qo'yib ichana robotni kirizib, bemalol vaziyatni ko'rib, keyin qutqarish ishlarini, boshqa ishlarni olib borsa bo'ladi. Shuning vaziyatlarda robotlarning odamlarga nisbatan ustun taraflari bor. Lekin bu robotlarni ham odamlar boshqaradi. Bu bizani sohaban uchun, bizani soha bo'lgan talab, ishchi kadrlarga bo'lgan talab ko'payadi. Men dars berish savob o'zim yoqadi. Nechun desa, bolalar bilan ishlash, ya'ni masalan, o'zing bilgan narsani yosh avlodga tushuntirish bu juda ham zo'r. Nechun desa, biz bu narsalarni endi o'rganib turibmiz. Avlod esa uje shu kichkina yoshidan shu narsani o'rgangandan keyin, bularni kelajakdagi nechik daraja bizani yoshimiz yetganda nechik daraja, nechik uriylarga yetishlarini o'ylab, bu narsa odamni xursand etadi. Iloji boricha nogiron, imkoniyati cheklangan insonlarga nisbatan ishini yengillashtiradigan loyihalarni ishlashni yoqtiraman. Yaqin kelajakda shu kol, masalan, gumanoid kollar bo'ladi. Kol yo'q odamlarni istak-xohishidan kelib chiqib, o'zi avtomatik tarzda harakata tushadigan kol yasash maqsadim.